Mana Po'lat Xo'ja choyxonani orqasida turibmiz. Domla orasida. Domlani orasida yuribmiz qidirib. Mana sayt ham shu yerda. Gapga действо qilish kerak. Po'lat Xo'jadaman dedingiz, Majnun toldaman dedingiz. Ketdimi baxt? Anaqa 102, короче, тема yemadi. Keldik mana o'sha nima qanaqa choyxonaga chaqirding, keldik, короче, kirdik ichkariga, sekin chiqaman turib bo'lib olding. Voy jalon yerlanim. 102, san haqingda уже qiziq bo'ldi, kerakli odam ham manimcha o'zingga chiqdi, o'zing uchun bilib ol, ularni gapirib o'tirmayman. Man sandek o'xshagan emasman. Nom sotadigan yoki kimdir gapirib turib keyin man unga chiqmaganman, unaqa qilmaganman deydigan. O'zing uchun bilding kim senga chiqqanini. Короче, kanaldagi narsangni olgin yoki нахуй shunga qarab biz ham chiroyli ish qilaveramiz. Qaysidir og'ayningmi bilmayman kim telefon qilib uzr so'rasin, unaqa qilsin, bunaqa qilsin. San birinchi so'kkansan, san uzr so'ra, keyin gap yo'q, men ham so'rayman, nima? Ona uchun uzr so'rash men uchun западло emas.